Assalomu alaykum barcha barchaga. Do'stlar, sizlar o'ylashingiz mumkin, nimaki bular orqasi zero uniform. Xo'p do'stlar, biz O'zbekistonda, ya'ni biz o'zimiz ijodiy guruh bilan birgalikda fantastik kino olmoqchimiz. Shu jumladan hozir eng ommabop filmlardan biri, misol uchun Avatar filmi hamda Titanic filmini biz o'zbek rejimida olmoqchimiz. Kecha o'zbek filmiga xush kelibsiz. Endi Egzaklar degan ko'rsatuv ketdik.